Assalamu alaikum kadir dolar sizlar bilan diplomli vrach urolog ikkinchi yo'ldoshim. Bugun sizlardan kelayotgan savollarga javob berishda davom etamiz va savollar juda ko'p. Men shu savollarni hammasini olib bitta qilib javob berishga harakat qilyapman, chunki hammasini ham videolavha qilishga ilojim yo'q, chunki o'sha joyda qisqacha bo'lsa ham javob beryapman. Ko'plar savollarda ko'plar xohlaydiki, shu uy sharoitida bir narsa qilish, uy sharoitida davolash. Lekin shuni aytib o'tishim kerakki, bu juda hozirgi vaqtda dolzarb va kerakli. Uy sharoitida davolash bu narsa sharlatanlarning ishi. Ya'ni doktor odam oldindan har bitta kasalni uni anamnezni o'rganib, uni tibbiy tarixini o'rganib, uni shikoyatini o'rganib va unga kerakli bo'lgan analizlarini, tekshiruvlarini o'tkazgandan so'ng окончательный, ya'ni oxirgi tashxis, окончательный diagnoz qo'ygandan keyin ana shu odamlarni keyin davolasa bo'ladi. Ana o'shanda uyga sizga dori yozib berish mumkin. Agar sizda o'tkir kasallik bo'lsa, birorta inyeksiyalar, ya'ni ukollar yozish mumkin. Shuning uchun ham xushyor bo'lar. Agar sizni birorta shifokor tekshirmasdan turib sizga birorta dori yozayotgan bo'lsa, u shifokor emas, u sharlatan. Ya'ni u bilmasam o'zbekchilab sharlatan nima bo'ladi, ish qilib yaxshi odam emas deganda, chunki bu vrachebniy ish emas. Meni oldimga kelgan kasalliklarni ko'plari yana shu menga murojaat qilganlar, mana shu doktorga yozgandim, YouTube'da ko'ribman, shu yozgandim, mana shunaqa yozib berdi bitta shikoyatimga qarab. Bu nima degani? Bu albatta o'zingizni sog'lig'ingizni va o'zingizni hurmat qilmaganligingiz uchun va mana shu o'zingizni hurmat qilmaslik. Ya'ni siz o'zingizni sog'lig'ingizga shu darajada yengil munosabatda bo'lganingiz uchun shu bitta shikoyatingizga qarab dori yozib bersa yaxshi bo'lib ketaman. Natijada yaxshi bo'lishni o'rniga o'sha sizdagi kasallik agar surunkalikka, ya'ni xroniskiy stadiyaga o'tib kelishi mumkin. Bu albatta juda yomon va har bitta YouTube'da ko'rgan shifokorlar endi diplomini tekshiradilar va meni diplomimni mana shu meni ishlaydigan joyimda saytida, ya'ni meni ishlaydigan MedCenter Service klinikani saytida joylashgan. Men mana shu video lavhani ostiga qo'yaman. Ana shu yerdagi o'sha ma'lumotnomani, meni videomni, meni diplomimni, sertifikatimni ko'rishingiz mumkin. Va endi savolga keladigan bo'lsak, bitta savollardan bu juda ko'p savol kelgan, o'rtasidan o'sha qizig'ini oldim va bu savol o'sha hammasi bir 15-20 ta kelgan savollardan bittasi va hammasi bir xil mazmuni. Assalomu alaykum, uzr, ha yo'q, be yo'q to'satdan savol beryapman. Agar noqulay bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr. 5 ga 1 ni to'xtatish yo'li bormi, iltimos? Va nechta nuqtalar bir qancha va savol belgisi, undov belgisi. Men bu savolga javob bersammi yoki bermasammi deb ko'p o'ylandim va oldindan mana shu savol bergan odamga mana shu meni soham emas, chunki bu narsa nafaqat bitta urologiya muammosi, balki bu seksopatologiya, ko'proq seksopatologiya muammosi bo'lganligi uchun mana shu meni yozgan mana shu bizni vatandoshimizga yoki birodarimizga rad javobini berdim va o'sha internetdan men to'g'ri tushuntiradigan mana shu haqdagi Dilmurod Soatovichni videosini jo'natdim. Chunki Dilmurod Soatovich bu haqda juda yaxshi gapirgan, lekin o'ylab qarasam va o'zimni hamkasblarim bilan, seksopatolog, boshqa seksopatologlar va urologlar bilan o'ylab qarasam, mana shu haqda biz juda suhbatlashdik va chuqur izlanishlar natijasida shu xulosaga keldimki, bu muammo nafaqat seksopatologiya, balki urologiyani ham o'z ichiga olar ekan. Shuning uchun ham urologiyaga oid bo'lgan va urologiyada mana shu 5 ga 1 urishlik, ya'ni bu degani masturbatsiya, ananizm deydi. Ya'ni o'sha yosh bolalar yoki katta odamlar har xil buzuq kinolarni ko'rib, filmlarni ko'rib, buni pornografiya, erotika filmlarni ko'rib yoki o'shani fikrida hayol qilib mana shu narsani masturbatsiya qilish, o'zini o'zi qo'li bilan qondirish mana shu narsani to'xtatish yo'lini so'rabdi va mana shu haqda men ko'p mana shu narsa urologiyada qaysi kasalliklarga olib kelishligini
va bu juda yomon oqibatlarga olib kelishligi haqida chuqur izlanishdan men shunday xulosaga keldim va mana shu savolga javob berishga harakat qilaman. Va albatta bu narsa albatta urologiyada mana shu oid yoki oid emas ekanligiga keladigan bo'lsak, bu o'sha shu mana shu masturbatsiyani ko'p qilishlik natijasida impotensiyaga birinchi o'rinda olib kelishligi, ya'ni hozirgi vaqtda erektil disfunksiya deydi, oldin impotensiya deyardi. Agar kimdadir surunkali prostatit bo'lsa, ana shu prostatitni obostreniyasiga, ya'ni qo'zg'alishga olib kelishi yoki tez bo'shanishlikka olib kelishligi va albatta bu narsa juda nozik masala bo'lganligi uchun va bizni ko'p mana shu savol berganlarning ichida 95% muhojirlikda yurgan birodarlarimiz, vatandoshlarimiz, bularni ahvolini men tushunaman. Men hech kimni asujdat qilish niyatim yo'q, koyib yo'q, bu ishni qilmanglar, noto'g'ri, mana shunday sizlar yomonsizlar deyish niyatim yo'q. Men niyatim sizlarga yordam berish va bu masala juda bu ommaviy bir problema bo'lib qolganligi uchun, ya'ni bu sotsialniy problema degan bo'lganligi uchun shu narsaga keldimki, men mana shu video lavhani qilishga sizlarga qaror qildim. Va ko'p joylarda aytadiki, ayollar ko'rmasin, bu erkaklarga bog'liq degan gaplar bor. YouTube'larda ham albatta bu noto'g'ri. Men ayollar ko'rsin deb yozaman va ayollar bu narsani ko'rsin, chunki bu narsa o'sha yosh bolani o'spirin vaqtidan boshlanib o'sha bir parok, ya'ni bir shu narsa boshlanib kelganligi uchun ayollar va erkaklar o'zlarida katta odamlarda biz shuni ko'rib mana shuni oldini olishga harakat qilishni men sizlarga tavsiya beraman. Endi pornografiyani orqasidan masturbatsiyaga to'xtaladigan bo'lsak, mana shu odamni miyasida qadimiy bir tizim bor, ya'ni o'sha sistema. Va mana shu sistema ruschasiga sistema поощрений deydi, ya'ni bu mukofot tizimi. Va mana shu tizimda bir tabiiy bir ehtiyojlarni qondirish uchun yaratilgan tizim bo'lib, mana shu tizim ruschasiga instinkt deb aytiladi. Va bu instinkt, mana shu tizim odamlarni yeyish ehtiyoji va jinsiy ehtiyoj, ya'ni jinsiy aloqaga bo'lgan ehtiyoj va munosabat qurish ehtiyoji mana shu narsaga javob beradi va mana shu ehtiyojlarni harakatga keltiradigan bir bosh miyada dofamin degan bir modda bor va mana shu porno filmlarini ko'rishlik, buzuq filmlarni ko'rishlik va buni natijasida masturbatsiya qilish, ya'ni o'zini o'zi qo'li bilan qondirishlik, bu o'sha har xil mana shu dofaminni darajasini bosh miyada ko'tarilishiga sabab bo'ladi. Ya'ni bosh miyada shu dofamin ko'tarilib ketadi. Natijada odamlarga mana shu dofaminni darajasi ko'tarilgan sayin o'sha odamda har xil mana shu nimalarga, oddiy bo'lgan porno filmlarga qiziqish kamayadi va dofamin darajasi ko'tarilganligi uchun bu odamda mana shu porno filmni har xil ekstremal va tajovuzkorona bo'lgan holda ko'rishlikni talab qilaveradi. Va kun sayin mana shu narsa ko'tarilib ko'tarilib, oxiri odamga mana shu narsa oddiy bo'lgan porno film ham ta'sir qilmay qo'yadi. Va bu oxiri mana shu hayotdan zavqlanishni ham pasayadi. Pasaytiradi. Ya'ni zavqlanish hissi odamda pasayib qoladi. Oxirgi tadqiqotlarga ko'ra mana shu qidiruv tizimda, ya'ni poyiskovikda, ya'ni mana Google, Yandex mana shu poyiskovay sistemada butun dunyoda bir tekshiruv o'tkazgandan keyin, shu tahlil qilishgandan keyin shu ma'lum bo'ldiki, oddiy bo'lgan porno filmlar, oddiy bo'lgan mana shunaqa buzuq filmlar odamlarga qiziq bo'lmay qoldi. Chunki ular endi mana shu narsa zavqi, mana shunga qiziqish yo'qolgandan keyin deyarli hammasi boshqa filmlarni, ya'ni o'sha filmlarni yomon bo'lgan holatda, har xil tajovuzkorona aytib o'tganimizdek ekstremal bo'lgan holatda
ko'rishni, o'shani o'qitarishni boshlashgan. Bu nafaqat bizni vatandoshlarimizda, balki butun dunyodagi bo'lgan bir sotsialni problema, ya'ni ijtimoiy muammo bo'lib kelgan. Va shu narsani aytish kerakki, natijada bir vaqt o'zida hatto mana shu ekstremal bo'lgan va tajovuzkorona bo'lgan videolar ham odamlarga ta'sir qilmay qo'ydi, ya'ni qiziqish yo'qoldi. Yo'qolib va butun hayotdan zavqlanish hissi yo'qolgandan keyin porochni kuruk paydo bo'ladi. Mana shu dopaminni darajasi ko'tarilgan, ya'ni porochni kuruk, ya'ni bu o'sha buzuq doira. Va mana shu buzuq doira odamga o'ziga anshunaqa talablar beraveradi. Va oldindan o'zi erkak kishi bir ahotnik bo'lib kelgan, ya'ni bir faqat ov qilib kelgan va bu odam o'sha narsani ko'rmasa, shu narsa bilan pastayni o'ylamasa, mana shu dopamin ko'tarilmasa, o'zi ayoli bilan ham yaqinlik qilish va mana shu narsaga qiziqish ham unda kuchli bo'laveradi. Lekin bu narsani ko'rgandan keyin mana shunaqa buzuq doiraga olib keladi. Bu esa mana shu porochni ko'rik pornoga qaramlik, ya'ni zavismistga olib keladi. Men shu qaramlik degan narsani zavismistni Google'da tarjimasini o'qitarib ko'rganimda, hatto giyohvandlik degan bir tarjimani berdi va men o'zimga fikr paydo bo'ldiki, mana shu masturbatsiya, o'zini o'zi qo'l bilan qondirishlik va pornografiya ko'rishlik bu o'sha giyohvandlik bilan deyarli bir xil yoki undan ham battar ekanligiga amin bo'ldim. Hatto bu albatta zavismiz bu qaramlik degani-yu, lekin shu masturbatsiya mana shu narsa bilan pashti o'sha Google ham shu narsani potvrjat qilyapti, ya'ni tasdiqlayapti va masturbatsiyadan qiziq bo'lmay qoladi, odamda miya charchab qoladi buning orqasidan, o'sha masturbatsiyada уже qilavergandan keyin miya charchab qoladi. Natijada ko'p dopaminni darajasi oshib ketadi o'sha joyda ko'payishligi va uning miyada deltafos B degan oqsilni qaram bo'lib kelishga olib keladi. Ya'ni o'sha deltafos B degan dopaminni birinchi darajasi ko'tarishligi va dopamin B deltafos B ga qaramli bo'lib qolgani uchun o'sha deltafos B ham bosh miyada darajasi ko'tariladi. A deltafos bu toksin, ya'ni bu miyani zaharlaydigan bir modda. Va mana shu deltafos B jinsiy xohishni odamlarda kamaytiradi. Natijada ko'ribsizki, sizda libido so'nishi birinchi, ya'ni jinsiy xohishni kamaytiradi va bu erektil disfunksiya, hozirgi agar savremenniy hozirgi aytadigan bo'lsak, erektil disfunksiya oldin impotensiya deyilgan va surunkali prostatitni qo'zg'alishi, hatto surunkali prostatit bo'lmasa, surunkali prostatitga olib kelishgan tadqiqotlar ham bor. Va uchinchi, bu juda ko'p odamlarda va bu erkaklar uchun juda bir aybdor, sharmanda bo'ladigan bir holat tez bo'shanishlikka olib keladi. Undan ham yomon tarafi, agar olib qarasak, inson uchun hayotdagi oddiy bo'lgan zavqlanishlar ham yo'qoladi. Va konsentratsiya kamayadi va hayot zerikarli bo'lib tuyuladi. Va oqibatda ko'plar mana shu narsani problemasini bizda misol o'zbeklarda yoki bizdikilar agar psixologga murojaat qilmasa, terapevtga yoki doktorga murojaat qiladiki, ularda surunkali har xil charchash kasalliklari, ya'ni o'sha surunkali charchoq bilan yoki odamlarda o'sha hayotda bir maqsad qo'yilmaganligi uchun mana shu narsa bilan doktorlarga murojaat qiladi. Doktor agar ruslar bo'lsa, ular psixologga murojaat qiladi. Bularda o'sha har doim uyqusizlik, ya'ni charchashlik, surunkali charchoq kasalligi yoki bizdikilar hech kimga murojaat qilmaydi, o'zini charchab mana shu narsani o'zini yeb yuradi. Miyasiga mana shu chunki deltafos B degan oqsil zahar modda miyaga urganligidan buni sezmaydi. Oqibatda psixolog o'shani hatto tibbiy tarixni to'liq o'rganmasdan ularga antidepressant, ya'ni o'sha odamlarda tushkunlikda tushishlikni pasaytiradigan dorilarni nazarchat qiladi. Lekin sabab bu yerda unda depressiya borligi emas va depressiyaning sababi mana shu odamlarda masturbatsiya, ananizm yoki o'zimizda til bilan aytadigan bo'lsak, gruba говоря deydi ruslar, 5 ga 1 ni urish yoki 1 ni 5 ko'rish farqi yo'q. Mana shu narsa. Va bu
sizni miyingizni zaharlab ketadi. Endi antidepressantlarni ichganingizdan keyin ham uspokoyitin dori ichmasangiz yurasiz o'ziz deb, lekin odamni mana shu narsa ahvolini yomonlashtiradi. Va eng yomoni bu odamlarda shu tashvishga solgan tushkunlik, bu nafaqat buni butun tanasiga, balki uni o'sha hayotidagi oldingi bo'lgan rejalarini bajara olmayotganligi va o'sha rejalarni qo'ya olmayotganligi, chunki odamda duhovniy o'sha ruhiy tushkunlik borligi paydo bo'ladi. Va buni ko'p bemorlar o'zlari ham bilmasligi mumkin. Agar sizda mana shunaqa holatlar bo'lsa va mana shu kasallikni oldini olmoqchi bo'lsangiz, agar ayollar bolalaringiz va o'zingiz mana shu kasallik bilan turgan bo'lsangiz, bizni kelasi video lavhamiz mana shu masturbatsiya ananizmdan qanday qilib qutulish va qanday qilib samarali qutulish haqida bo'ladi. Biz bir to'xtamga keldikki, biz shu narsani qanday qilib oldini olish yosh bolalarda va hozir siz shu kasallik bilan kasal bo'lgan bo'lsangiz, agar o'zingizda xohish bo'lsa, masalan, men shu ish men uchun yomon, men shu ishni qilmayman degan bo'lsangiz, albatta bizni kelasi video lavhalarimizni tomosha qiling va mana shu kelasi video lavhamiz masturbatsiya ananizmni yo'qotish yoki oldini olish bilan. Sizlar bilan diplomli vrach Erkinjon Yo'ldashev edi. Bizni kuzatishda davom eting va albatta o'zingizning do'stlaringiz bilan mana shu video lavha bilan ulashing, almashingki hamma bilsin bu qanday zaharlik muddaga, o'sha deltafoz B ga olib kelishligi va deltafoz B bu odamda miyasini zaharlashi va hammasi shu masturbatsiyadan qasdan bo'lishligi uchun bilsin va bizni kanalimizga podpisatsiya qiling. Podpisatsiya qilmagan bo'lsangiz, albatta o'zingizni holatingizni yoki birortasi shu holatni eshitgan bo'lsangiz, kommentariyada qoldiring yoki o'zingizni fikringizni qoldiring, biz uni o'qib albatta javob beramiz. Xayr.